Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Hozir biz magazinimizda Madam Tomson gulimiz, ya'ni bu, bilasizlar, juda uzoq va ko'p yil yashaydigan xona guli hisoblanadi. Bu gulimizdan ham bor 65 mingdan. Hozir bu joyda guzmaniyalarimiz 3 xili ham bor, hammasidan bor. Gulxonamizda hozir gullarimiz juda ham ko'p, assortimentimiz keng. Bemalol kelib, ektirib olib ketsanglar bo'laveradi. Turpoqlarini, gullarni o'ziga nima tushadi, qanaqa suv ichadi, hammasini tavsiya qilib berishadi, hurmatli obunachilar. Hozir bu aglaonema gullarimiz, ya'ni eng kam suv ichuvchi gullardan biri hisoblanadi. Hozir tuvaklarimiz ham bor, tuvaklarni ham hammasini gullarni o'ziga qaratib, moslatib qilib berishadi. Kliviya gullarimiz hozir magazinda shunday chiroyli qilib qo'yganmiz. Ha, aytgancha, keyin kompozitsiyalarimiz ham qilib beriladi. Kompozitsiya bitta tuvakda har xil qilib berilaveradi, hurmatli obunachilar. Mana o'rtacha suv ichadiganlar, har xil qilib qilsa bo'ladi. Mana shunday chiroyli qilib bezatib qo'yganmiz. Bemalol kelib gullarimizni ko'rib, tuvaklarga ko'chirtirib olib ketsanglar bo'laveradi. Hozir kliviyamiz shunaqa gigantlari, bular aprel oyida keyingi yilga gullaydi, hurmatli obunachilar. Pahiralarimiz mana bunday 110 mingliklar. Oy, 130 mingliklari bularimiz hozir. Bularimiz hozir bizda neon sorti hisoblanadi. Neon sorti hisoblanadi bular. 65 mingdan berib yuboramiz bularni. Xo'p, bularimiz scindapsus мраморный bo'ladi. Мраморный опорaliklarimizdan. Bu ham juda ham chiroyli turibdi. Mana ko'rib turibsizlar, опора lar bilan. Magazinda juda chiroyli holatda turibdi. Bular anchadan beri turibdi. Mana yana sanseveriyalarimiz bor. Mana gold цвет lar, именно gold цвет lari. Не капризный demoqchiman, ya'ni ofislar ham dim bo'ladi, xuddi bizni magazinga o'xshagan bo'ladi. Lekin mana shu joyda ham chiroyli qilib gullarni boqsa bo'ladi. Scindapsusni Sebastian sortimizdan mana magazinimizda bor, lekin bazamizda qolmagan, o'zimiz gulxonada qolmagan. Keyin tabiiyki kameliya gullarimizga keladigan bo'lsak, magazinimizda ham kameliya gullarimiz bor. Mana ko'rib turibsizlar, 140 mingdan qilib beramiz. G'unchalari, nimalari juda ham serg'uncha, sergul. Ko'rib turibsizlar, g'unchalari juda ham ko'p. Keyin paporotnik so'raganlar uchun mana paporotniklarimiz ham bor. Juda ham chiroyli holatda turibdi bularimiz ham. Tuvakka ekib, chiroyli qilib berilaveradi. Mana ko'rib turibsizlar, juda chiroyli turibdi. Magazinga kirsangiz bag'ri dilingiz yayraydi. Anturium 2 в одном, makayana, scindapsus с опорами, ya'ni mana 280 minglik scindapsuslarimizdan bor. Monsteramiz mana shunday gigant, bu juda ham katta gigant, hurmatli obunachilar. Tuvagi juda kattasi hozir 2 в одном, ya'ni женский, мужской ikkalasi bittada, hammasidan bor. Guzmaniyalar, aytganingizdek, kameliya, azaliya bizda hozir уже o'zimiz bazada tugab qoldi, lekin magazinimizda yana ham bor azaliya. Bemalol kelsanglar bo'ladi. Мужской счастье, ya'ni gigant sortidan ham bor. Mana ko'rib turibsizlar, holatlar o'ta go'zal holatda turibdi.